Dasturimiz davom etadi. 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan 21-iyundan 26-iyunga qadar poytaxtimizdagi yoshlar ijod saroyida vazir va yoshlar hamda rahbar va yoshlar uchrashuvlari bo'lib o'tmoqda. Unda yoshlarga yaratilgan sharoitlar, imtiyozlarga to'xtalib o'tildi. Muloqot davomida yoshlar tomonidan bildirilgan taklif va muammolar tinglandi hamda tegishli mas'ullarga vazifalar topshirildi. Poytaxtdagi yoshlar ijod saroyida O'zbekiston Respublikasi energetika vaziri Jo'rabek Mirzamahmudovning yoshlar bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Bunda demak respublika bo'yicha o'sha korxonalardan kelgan 200 dan ortiq yoshlar ishtirok etishdi. Bularning uchrashuvi chekka hududlarda iqtidorli yoshlar bor. Innovatsiya loyihalarini qilib borgan, lekin respublikacha olib chiqa olmayotgan misol yoshlar bor. Bularni o'sha birinchi rahbar, o'sha vazir eshitib, demak bularni yana ham qo'llab-quvvatlash maqsadida tashkil etilib borilyapti. Dastavval energetika vaziri barcha yoshlarni yaqinlashib kelayotgan 30-iyun yoshlar kuni bilan tabriklab, so'nggi yillarda mamlakatimizda davlatimiz rahbari boshchiligida barcha sohalarda yoshlarning rolini oshirish, ularga imkoniyatlar, yaxshi sharoitlar yaratib berish bo'yicha tizimli ish olib borilayotganini alohida ta'kidladi. So'ngra yoshlar turli muammolar hamda o'zlarining qator takliflarini bildirdilar. Vazirimiz Jo'rabek Mirzamahmudovga o'zimni taklifim berdim. Hozirda mana biz talaba sifatida faoliyat olib borayotgan Toshkent Davlat Texnika Universiteti talabalari uchun aynan Energy Trip, ya'ni yangi qurilgan energetika obyektlari uchun Energy Trip tashkillashtirdi va bu Energy Tripda talabalar o'zlari aynan o'sha obyektlarga borgan holatda u yerdagi jarayonlarni batafsil tushunish imkoniyatlari va o'zgacha ko'nikmaga ega bo'lishlari mumkin. Bu taklifim vazirimiz tomonidan 100% qanoatlantirildi. Muloqot davomida yosh xodimlar yoqilg'i energetika sohasida olib borilayotgan ilmiy ishlar va tadqiqotlari, sohada amalga oshirilishi zarur bo'lgan innovatsion g'oyalar to'g'risida so'z ochdi. Ozoda Fayzullayeva, Nodir Ustamov, Shahnoza Karimova ovoz informatsion dasturi uchun.